Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Bugun biz sizlarga Lalita filmi haqida aytib beramiz. Ekranga yaxshilab joylashib oling, lekin video boshidayoq like bosish esdan chiqmasin. Professor Gumbert mashinasini qishloq yo'li bo'ylab haydab ketmoqda. Gumbertning yuzi qonga belangan, orqa o'rindiqda qonli to'pponcha, qo'lida soch to'g'nog'ichi. Bu soch to'g'nog'ichi u yaxshi ko'rib qolgan yosh qizga tegishli. Xotirali muhabbat. Butun hayoti buzilib ketgani uchun bu man etilgan sevgining ildizlarini professorning yoshligidan izlash kerak. 14 yoshda Gumbert bir qizni sevib qolgan, lekin professorning yuragida yara qoldirib qiz vafot etgan. Ko'p yillar o'tgach Gumbert yangi Angliyaga kelganida yoshligida duchor bo'lgan azobga davo beruvchi tabletka topadi. Professor ikki sababga ko'ra beva Charlottaning uyiga joylashdi. Professor yashayotgan uy yonib ketgan edi va Charlottaning maftunkor qizi Lalita bor edi. Gumbert Lalitani ko'rib tili aylanmay qoladi. Gumbert Charlottaning taklifini rad qilmoqchi edi, lekin keyin Gumbert sug'orish mashinalari ostida yerda yotib kitob o'qiyotgan yosh bir qizni ko'radi. Uning qalbida yana muhabbat uyg'ondi. Professor Lalita tishlarini yuvib ovqatlanish uchun yarim tunda turishini tomosha qilardi. Gumbert Lo hovlidaligida uydan turib kuzatar edi va qiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga harakat qilar edi. Charlotta uni sevib qolganini sezmagan bo'lsa-da, Lo bu haqda onasiga ularni ko'lga olib borishga ko'ndirishni so'raganini aytadi. Bu safarda Charlotta Gumbertga Lalita tez orada yozgi lagerga ketishini aytadi va u yerdan Lo qizlar pensionasiga ko'chib o'tar edi. Bu xabar Gumbertni xafa qildi, ammo Lalitaning ketishi unga yoqimli xotiralarni qoldirdi. Gumbert ko'zlari bilan Loni qanday kuzatib borayotganini payqab, qiz Gumbert yotoqxonasiga yugurdi. Uning ustiga sakrab chiqadi va ehtiros bilan o'padi. Lo va onasi ketishi bilanoq Gumbert qizning yotoqxonasiga kirib Loning kiyimlarini hidlay boshlaganda, u yerda xizmatchi ayol ko'rib qoladi. Ertasi kuni Gumbert shifokorga borib, undan filni kamida 7 soat davomida uxlatib qo'yadigan tabletka oladi. Uyga qaytib kelganida professor xotinining yig'layotganini ko'radi. Charlotta Gumbertning javonidagi kundalik daftarini o'qigan edi. Daftarda Lalita va Charlotta haqidagi yozuvlarni ko'radi. Charlotta Gumbert qanchalik pastkash ekanligini tushundi. Charlotta uni boshqa ko'rishni xohlamasligini aytadi. Charlotta Lalitaga xat yozadi. Gumbert esa uni tinchlantirishga harakat qiladi. Keyin esa telefon jiringlaydi. Notanish ovoz Gumbertga xotini vafot etganini aytadi. Gumbert ishonmaydi, chunki hozirgina uni ko'rgan edi. U Charlotta oldiga boradi, lekin Charlotta uyda yo'q edi. U pochta qutisiga xat tashlash uchun uydan yugurib chiqqanida ko'cha o'rtasida uni mashina urib yuboradi. Gumbert esa bu holatdan shokka tushib qoladi. Charlotta qo'lidagi xatni olib pechkada yoqib yuboradi. Keyin Lalitani olib ketish uchun lagerga jo'naydi. Yo'lda mehmonxonada 2 kishilik xona bron qiladi. Lalitaga onasi kasal ekanligini aytadi. Gumbert Loni mehmonxonaga olib keladi. Lo mehmonxonada mashhur yozuvchi P.S. Clerquelte bilan tanishib qoladi. Bu keksa odam quvnoq Lalitaga jinsiy qiziqish bildiradi. Gumbert Loga 2 qavatli xona bandligini va u Lalita bilan tunni bir kravatda o'tkazish kerakligini aytadi. Lo bunga qarshi emas. Ular Lalita bilan kechki ovqat yeyishadi. Keyin ular xonaga qaytishadi va Gumbert yotishdan oldin o'zini tartibga solishi uchun qizni yolg'iz qoldiradi. Ungacha Gumbert balkonga chiqib turadi va u yerda Quelty bilan uchrashib qoladi. Quelty mast edi va Gumbert va Lo o'rtasidagi munosabatlar haqida iflos gaplarni ayta boshlaydi. Professor Queltyga Lalita uning qizi ekanligini aytadi. Gumbert xonaga qaytganida Lalita allaqachon uxlab qolgan edi. Ertalab Lo tashabbusni o'z qo'liga oladi. Qiz bunday holat, ya'ni erkaklar bilan birga uxlash uning uchun birinchi marta emasligini aytadi. Lalita onasiga qo'ng'iroq qilmoqchi ekanligini aytganida Gumbert unga haqiqatni aytishga majbur bo'ladi. Kichkina Lo tun bo'yi onasi vafot etganini bilib yig'lab chiqadi. Lekin Lo Gumbert onasini o'limini yashirganini tezda kechiradi, chunki professor Gumbertdan boshqa Loning hech kimi yo'q edi. Gumbert Lalitani o'z qishlog'idan olib ketadi. Ular mamlakat bo'ylab sayohat qiladilar. Yo'l bo'yidagi modellarda to'xtashadi va vaqtlarni chog' o'tkazadilar. Lalita o'zini oddiy boladek tutadi. Gumbert hammaga ham berilmaydigan imkoniyatdan foydalanadi. Biroq bunday damlarning ham oxiri keladi. Gumbert Loni maktabga kirgizishga qaror qiladi. Dastlab hammasi yaxshi edi, lekin keyin professorga qiz undan nimanidir yashirayotgandek tuyuladi. Qiz ko'proq pul so'ray boshlaydi va uni maktabda o'ynashga
ruxsat berishi uchun manipulyatsiya qiladi. Gumbert Lalita undan qochib ketmoqchi deb hisoblaydi. Ular janjallashadi va Lo qochib ketadi. Professor Loni uzoq vaqt davomida yomg'irda qidiradi va nihoyat uni kafeda topadi. Qiz telefonda kim bilandir gaplashayotgan edi. Qizni uyiga olib boradi. Lalita bu yerdan ketishni xohlayotganini aytadi. Faqat bu safar marshrutni o'zi tanlashini shart qilib qo'yadi. Ular yana mamlakat bo'ylab sayohatga chiqishadi. Yo'lda Gumbert kimdir ularni kuzatib borayotganini payqaydi. Gumbert yoqilg'i quyish shoxobchasiga to'xtaydi va o'zi magazinga kirib ketadi. Keyin esa Lo qandaydir odam bilan gaplashayotganini ko'radi. Lekin Gumbert bu haqida so'raganida, qiz notanish odam faqatgina yo'lni so'raganini aytadi. Ular keyingi mehmonxonada to'xtashadi. Gumbert mevalar olgani yana do'konga chiqib ketadi. U qaytib kelganida Lalita qayoqqadir borib kelganini tushunadi. Gumbert rashkdan aqlini yo'qotadi va uning kimligini Lodan bilishga harakat qiladi. Lekin kichkina Lo javob o'rniga faqat kuladi. U professor butunlay o'z qo'lida ekanligiga amin bo'ladi. Bir muncha vaqt o'tgach Lalita kasal bo'lib qoladi. Professor uni kasalxonaga olib boradi. Kasalxonada shifokorlar Gumbertni uyga qaytarib yuborishadi. Lo esa qoladi. Ertasi kuni Gumbertga shifokorlar qo'ng'iroq qilib qizning ahvoli yaxshilandi va amakisi olib ketdi deb xabar berishadi. Gumbert g'azabda kasalxonaga yuguradi va qizini kimga berishganini bilish uchun shifokorni kaltaklaydi. Ammo politsiyani payqab Gumbert tinchlanadi va ketadi. Ammo u osonlik bilan taslim bo'lishni xohlamaydi. Gumbert to'xtagan barcha mehmonxonalarni qidirib chiqadi. Oradan ko'p o'tmay nihoyat Gumbert Lalita uning hayotini abadiy tark etganini tushundi. Gumbert ikkinchi ishiga qaytadi va 3 yildan keyin Gumbert Lalitadan bir xat oladi. Xatda Lo turmushga chiqqanini va farzand kutayotganini aytadi. Qiz Gumbertdan u va uning turmush o'rtog'i uchun bir necha $100 yuborishni so'raydi. Xatning oxirida Lo erining ismiga imzo qo'yib xatni yakunlaydi. Gumbert Lalitaning oldiga borishga qaror qiladi. U to'pponcha bilan o'q otishni mashq qiladi. Professor qizini olib ketgan odamdan qasos olmoqchi edi. Lalita chekka bir qishloqda yashar edi. Eshikni qorni to'ppaygan va allaqachon voyaga yetgan qiz ochadi. Ammo Gumbert unda bir necha yil oldin sevib qolgan Lalitani ko'radi. U hali ham Loni sevar edi. Qiz o'zining sobiq sevgilisini uyga taklif qilmoqda. Loning eri Gumbertni uning otasi deb bilishini aytdi. Gumbert Loga $4000 beradi va Gumbert ular baribir birga qolishlarini aytadi. Lekin Gumbert buni aniq bilmoqchi edi. Gumbert Lodan meni oldimga qaytib kelasanmi deb so'raydi. Lalita esa hech qanday imkoniyat yo'q deb javob beradi. Lo Quilt haqida gapirganda u tasodifan uning qayerda yashashini aytib qo'yadi. Gumbert xayrlashib uydan chiqib ketadi. Professor bir lahzaga oldingi Lalitani homilador qiz ko'rinishda ko'radi. Gumbert Quiltning uyini topib tepaga ko'tariladi va xalatda yurgan Quiltni uchratadi. Quilty giyohvand moddasi ta'siri ostida edi. Gumbert Quiltyga qurol bilan tahdid qilib hushiga keltirdi. Chunki Gumbert Quiltyni nima uchun o'ldirmoqchi ekanligini Quiltning o'zi tushunishni xohlaydi. Fikrlash ravshanligi Quiltga qaytganida u Gumbertning qurolini olmoqchi bo'ladi, lekin bu ish bermaydi. Keyin Quilty qochishga harakat qiladi, ammo professor unga bir necha marta o'q uzishga muvaffaq bo'ldi. Quilty qo'rquvdan to'shakka ko'tariladi va bu to'shakda Gumbert uni o'ldiradi. Gumbertning hamma joyi qonga belangan holda o'z mashinasida yo'lga chiqadi. Yo'lda uni politsiya to'xtatishga urinadi, biroq Gumbert atrofdagi hech nimani payqamaydi, chunki uning barcha fikrlari Lalita haqida edi. Keyin esa Gumbert qamaladi va qamoqxonada Gumbert yurak xurujidan vafot etadi. Lalita esa bir necha haftadan so'ng tug'ish vaqtida vafot etadi. Shu bilan film tugaydi. Do'stlar, filmni allaqachon Telegram kanalimizga yukladik. Filmni ko'rmoqchi bo'lsangiz kanalimiz silkasini opisaniyada qoldiramiz.